Toqqa chiquvdi aylangani. Shunaqasi holat ham bo'lib turar ekan. O'chdim. Shukringizni Alloh olsin. Sanki menga kommentariy qizi, o'shaning uchun kommentga ketdi. Bekor o'tirmasdan motorni yuvib o'tiring. Eshikni oching, suvi chiqib ketadi. Suv to'layapti, biz cho'kyapmiz. Sal kutsangiz sel kelib olib ketadi. Voy, birpas o'tirsangiz suvni tagidan olasiz videoni. Bekor o'tirmasdan mo'yka qiling. Aylangani emas, cho'milgani chiqdi eding. Voy, polikka qarmon tashlab qo'ying, baliq chiqib qolar.